Senur mani hali ham o'zidan xafa deb o'ylayapti. Hozir aeroportga kutgani chiqqanmiz. Emotsiyasini ko'rasiz. Ketdik. Чё там, кездесейік, вино ішпедік па? Меня зовут Қанат, Қанат. Yosh qiz, yosh. Qalaysan? Yaxshimi? Voy. Senga gullar olib kelib o'tiribman. Qara, chiroyli настроение ko'taraman, kiyimni olib o'tiribman. Sen aytmoqchiman, man sendan xafa emasman demoqchiman seni. Man sendan xafa emasman ekan. Bu gullar senga. Nima? Yaxshimi? Kechirdim. Kechirdim. Man sendan xafa bo'lganim uchun sen mendan xafamisan hozir shunda? Yo'q. Ha? Ne narsa? Man seni Hech narsa yoqmaydi. Men buni xursand qilaman. Shuncha narsa. Ana qilsam, O'ynab beraman senga kameraga nima? Kerak emas, bor. Yarim 8 soat uchib kelyapman. Voy, rahmat, Ibrohim, gullarni chiroyli. Chiqib olishing kerak. 7,5 soat, 8 soat uchib kelganingni. Voy, qaranglar, quyonchani shirinligini. Ber boshimni bu yoqqa. Bor, ketdimmi? Man qilibdi, не то gapirib qo'ygan bo'lsam, man ham yoshman, u ham yosh, nima bo'ladi-yu bunaqa yoshda, to'g'rimi? Necha ishlaymiz, yangi ashulalarni kutinglar. Bo'pti, xullas shunaqa qilib. Qancha hammasi yaxshilik bilan tugadi. Ha? 5mi? Sanda 4-ku. 5. Biza kelishib oldi. Nima yoqmaydi, men tushunmayman bunga. Voy!